Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilyapsiz. Azizlar, bilamizki, Yevropa va AQSh davlatlarida bomjlar, ya'ni uysiz odamlar juda ham ko'p uchraydi. Bir ayol ham uyiga bomjni tunda kirgizdi va kechasida bo'lgan voqea butun dunyoni shok qildi. Demak, hozirgi videoda nima bo'lganini bilib olamiz. Qani, boshladik. Bir ayol uysiz kishiga uydan joy berganda tunda ayol yotoqxonasiga bostirib kirishdi. Ayol 66 yoshda. U ikki nabirasi bilan Houston shtatida istiqomat qilardi. Bu mehribon ayol uyida bo'sh xona bor edi. Shuning uchun u uysiz kishiga yotoq joy hamda issiq ovqat taklif qildi. U kishining ismi Smit edi. Smit yarim tunda qandaydir shovqindan uyg'onib ketadi. Uy bekasi va nabiralarini uyg'otishni xohlamasdan nima bo'lganini bilish uchun Smitni o'zi shovqin kelgan tarafga qarab boradi. Uning fikricha uyga kimdir bostirib kirmoqchidek tuyuladi. Lekin bu fikr o'zini oqlamaydi. Ayol xonasini yoniga kelganda esa tutun hidini sezadi. Tomda boshlangan yong'in sabab butun uy tutun bilan qoplangandi. Yong'in paytida ayol uxlab yotardi. Smit o'ylab o'tirmasdan ayolni tashqariga olib chiqadi. Bolalar uy ichida qolgani uchun u yana o't ichida qolgan uyga kirib ularni qidirib topadi va ularni ham qutqaradi. Uy o't ichida qolgan bo'lsa-da hech kim jarohat olmagandi. Ayol o'z intervyusida nima eksang shuni o'rasan degan maqol yana bir bor o'z isbotini topganini ta'kidladi. Agarda Smit bo'lmaganda bu oila halok bo'lishlari turgan gap edi. Siz ham yordamga muhtoj insonlarga imkoningiz yetadigan darajada yordam ko'rsatsangiz, ishoning, taqdir ham sizga shu yo'l bilan javob qaytaradi. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun minnatdormiz. Kanalimizga obuna bo'lib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Assalomu alaykum. Mana shu ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'q, ikki oy. Hozir mana hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana ikki oy 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat. Sud ishni boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilamasi olaveringlar. Foydasi bor.